Rasmiy xabar: Husniddin Aliqulov Turkiya klubiga o'tdi. Nasaf futbolchisi Husniddin Aliqulov Turkiyaning Rizespor klubi bilan 3+1 ko'rinishidagi shartnoma imzoladi. Eslatib o'taman, Rizespor yakuniga yetgan mavsumda Turkiya 2-chi divizionida chempionlikni qo'lga kiritib, yuqori ligaga, Turkiya Super Ligasiga yo'l olgandi. Do'stlar, yangi mavsumda Turkiya Super Ligasida 2 nafar hamyurtimiz bo'ladi. Bu Qaragumruk futbolchisi Otabek Shukurov hamda Rizespor himoyachisi Husniddin Aliqulov. Ha qizim?